assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh hurmatli al qur'on jamoasi al qur'on muxlislari barcha qur'on shaydolari sizlarga qisqacha murojaatimiz bor edi shu oxirgi haftalarda e, muallim soniy kitobimizga ya'ni e, ah ahmad hodiy mahsudiy hazratlarini qalamlariga e, mansub chop etilgan shayx e, alijon qor tomonlaridan tajvidga muvofiq o'qilgan Ali kalimalar shu muallim soni kitobini taqdim qilgan edik ancha vaqtlar oldin ya'ni bunga ikki yil bo'lib qoldi o'shu olingan tayyorlangan taqdimot qilingan paytdan beri shu kungacha yigirma besh ming so'm o'sha payt narx qo'yganmiz shu yigirma besh ming so'm bo'yicha sotilib kelgan barcha halol nashr do'konlarida xususan o'zimizni vakilimiz bor uni telefon raqamlari bilan sahifalarimizda joylab borganmiz shunga qaramasdan baribir ba'zi bir qo'shtirnoq ichidagi tadbirkorlar baraka topishsin olib yuz ming so'm ya'ni to'qson to'qqiz ming so'mdan reklama shaklida diniy idoramiz raisi shayx nuriddin xoliqnazar hazratlari hamda shayx alijon qor aka bilan birga Uh, video taqdimotidan yozib olingan uh, qisqacha uh, joyini kesib olib uh, o'shani uh, reklama ya'ni target tarzida facebook instagramlarda targ'ib qilib yuz uh, ming so'm narxdan uh, sotishyapti bunga biza umuman ya'ni al quron mass media mchj ta'sichisi sifatida man shuni aytaman bunga man hech qanaqa ruxsat bermaganman hech kimga biza dinni unaqa pulga tarqatmaymiz yaqinda mana xabaringlar bor halol trip bilan birgalikda memorandum imzoladi shunda ham juda yaxshi pulga ya'ni o'ttiz qur'on qur'onnilar olish va tarqatish evaziga bizaga yaxshi pul tavsiya qilishganda biz uni rad qilganmiz biza ham agar pul qilish kerak bo'lsa biza ham bilamiz qanaqa pul qilish kerakligini asli biz tadbirkormiz shu o'rinda juda hozir biza xafamizki juda nimaga kirib chiqsa ya'ni facebookka instagramda shayximiz bilan ya'ni muftiy hazratni videosi shu aylanib endi kechagida biz adminlari bilan bog'lanib yigitlarimiz iltimos qilishsa ular aytishibdi shunaqa biz uni anaqa qilmaymiz xo'jayinlarga yetkazamiz de, deb yetkazgan bo'lib bugungi kunda yetmish to'qqiz ming so'm narx qo'yib qo'yishibdi e, yigirma ming so'mgina tushirishibdida narxini biz unaqa demagan edik ya'ni umuman videoni olib tashlash ya'ni u videodan unaqa biz o'zimiz agar foydalanish kerak bo'lsa foydalangan bo'lardik xullas qisqa qilib aytganda biz bu narsaga norozimiz o'sha egalariga yetsin maksimal tarqatishinglarni iltimos qilaman bu manimcha ham to'g'ri bo'lmasa kerak chunki muallifni roziligisiz boshqasiz bu narsadan shu xizmatni tasdchisi o'laroq man ham noroziman bunaqa qilib video qilish yaxshi emasda bu to'g'ri emas shunga iltimos bunaqa nima tijorat tarzida bunaqa qilishga yo'l qo'ymanglar iloji boricha mana bizani o'zimizni nima kitobga mas'ul bo'lgan nimalarimizdan hilol nashr do'konlaridan sotib olinglar qancha kolihestvada xohlasanglar barchasida bor marhamat uzr vaqtinglarni oldim assalomu alaykum va rahmatulloh uh, hurmatli muxlislar bir narsani aytib o'tish esdan chiqibdi ya'ni yana buni bir nozik nuqtasi uh, reklama tarzida shayximiz uh, alijon qor aka hamda muftiy hazratlaridan foydalanib haligi taqdimotdagi videoni kesib olib aynan uyerda muftiy hazratlari aytib o'tganlarki uh, man uh, bu kitobni sizlarga tavsiya qilishimdan maqsad uh, shayx alijon qori kitob orqali go'yoki uyingizga kirib keladi degan joyini o'ttiz ikkin joyini kesib olib endi reklama uchun targ'ibot uchun juda yam qulay va ma'qul bo'lgan joy deb hisoblab o'shani target uslubida tarqatishyapti ya'ni xuddi ikkita shayx haligi nima reklamada chiqib berayotgan bir aktyormi yoki bir inson sifatida qo'llashyaptida bunga biz juda yam qarshimiz mana shu nuqtasini aytmoqchi edim Iı, bu ya'ni bir to'g'ri bo'lmagan va e, so'ralmagan mana hozir e, yakshanba dam olish kuni bo'lishiga qaramasdan e, internetga kirsam bu yana to'la bo'lib endi go'yoki yaxshi ish qilishdi avvalambor biza mana mana shu nuqtasiga qarshimiz qolaversa bunaqa tijorat qilinmaydi muallifdan egasidan ruxsat so'ramasdan ttoki shunaqa nuqtamiz bo'lgan tekinga tarqatganmiz buni ko'pchilik e, nima yaqinlarimiz bilishadi e, imkoniyat chegara chegaralanganlarga minglab kitoblar tarqalgan именно bizani shunaqa bo'limimiz bor ya'ni ehson nimasi uni endi kamiga olib bula ustiga bunaqa pul qo'yib odamlarni nimasidan foydalanish manimcha sharanam harom deb o'ylayman kuninglar yaxshi o'tsin uzor vaqtinglarni olganimiz uchun rahmat assalomu alaykum va rahmatulloh